Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga kesarcha kesishdan so'ng tanovul qilinadigan va iste'molini cheklashimiz zarur bo'lgan mahsulotlar xususida gapirib o'taman. Kesarcha kesishdan so'ng ayol organizmi ham ruhan ham jismonan zo'riqadi. To'g'ri amalga oshirilgan parhez esa ayolni tezda oyoqqa turishiga yordam beradi. Kesarcha kesish orqali farzand dunyoga keltirgan onalarimiz quyidagi ovqatlarni tanovul qilishlari kerak. Protein va minerallar ayniqsa kalsiyga boy mahsulotlar hisoblanadi. Proteinlar hujayralar tiklanishiga yordam bersa, kalsiy suyaklar va tishlarni mustahkamlaydi. Mushaklarni bo'shashtiradi va qon aylanishini yaxshilaydi. Protein va vitaminlarga boy bo'lgan yog'siz ovqatlar, masalan, qorin non, grechkalar ona sutini ko'paytirishga qolmay, energiyani tiklashga va uyqu bardavomligiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Vitaminlar ko'proq antioksidantlarda mavjud bo'lib, ular organizmdagi ko'plab muammolarni hal etibgina qolmay, kollagen moddasi tufayli tanani taranglashtiradi va operatsiyadan qolgan chandiqlarni yo'qolishiga yordam beradi. Brokoli, masalan, karamlar turli xil, ismaloq, A va C vitaminlari, temir va kalsiyga boy hisoblanadi. Shirin kartoshka, apelsin va sabzavotlar ham o'z tarkibida C vitaminini ko'p miqdorda saqlaydi. Ushbu mahsulotlardan ham ko'proq iste'mol qilish, ayniqsa bu davrda juda ham foydali hisoblanadi. Dukkakli mahsulotlar ham juda foydalidir. Xol mevalar va sabzavotlarni ko'proq iste'mol qiling. Tug'ruqdan so'ng organizm ortiqcha gaz ishlab chiqaradi. Shuning uchun tanaga oson singuvchi mahsulotlar, misol uchun sho'rva, yengil sho'rvalar, qattiq pishloq kabi hazm yengil taomlarni iste'mol qilganingiz ma'qul. Operatsiyadan so'ng organizm o'zini to'liq tiklab olishi uchun temir moddasi zarurdir. Bu modda esa xol mevalarda va tuxumda ko'p uchraydi. Shuning uchun ushbu mahsulotlarni ko'proq iste'mol qiling. Ko'proq suyuqlik iching. Kuniga 5-6 stakan. Meva sabzavotlarni ham foydalidir. Demak, bulardan ham ko'proq iste'mol qiling. Sutli mahsulotlar ham foydali. Ular, demak, kalsiy, B va D vitaminlariga boyligi uchun nafaqat organizmni qayta tiklaydi, balki ona sutini ham ko'paytiradi. Endi esa qaysi mahsulotlarni iste'mol qilishdan cheklanish lozim? Birinchi navbatda achchiq ovqatlardan. Chunki bular oshqozon muammolariga olib keladi. Gazli ichimliklar va sitrus mevalar. Ushbu mahsulotlar, demak, ham sizda, ham demak, bolajoningizda turli xil muammolarni olib kelishi mumkin, chunki ular ortiqcha gaz hosil bo'lishiga olib keladi. Kofe va choy esa chaqaloq rivojlanishiga salbiy ta'sir qiladi. Alkogolli mahsulotlardan iloji boricha o'zimizni olib qochishimiz darkor va qovurilgan taomlar va fast foodlarni umuman yemang. Bir kunda 5-6 marotaba oz-ozdan ovqatlaning. Ovqatni yutishdan avval yaxshilab chaynang. Me'yordagi uyqu ham tanani tezda tiklashga yordam beradi. Albatta, yangi chaqaloq bilan me'yoriy uyqu juda ham mushkul hisoblanadi, lekin ilojini topib ko'proq dam olsangiz, demak, organizmingiz ham o'zini tiklanishiga ko'proq hissa qo'shgan bo'lasiz. Kesarcha kesishdan so'ng tana o'zini tiklashga biroz vaqt kerak. Albatta, bu jarayon mushkul hisoblanadi. Ammo rejadagi parhez ushbu mushkullarni oson qilinishiga olib kelishi mumkin. O'ylamanki, ushbu ma'lumotlarim sizlar uchun manzur bo'ldi. Agar videorolikimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.